Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim, hammaga xayrli kech. Mana hozir soatimiz millari, kechasi soat 1 ga yaqinlashyapti, lekin men sizlarga bu videoni yozibman. Hozir sizlarga aytmoqchi bo'lganim, bir psixolog sifatida, bir ona sifatida sizlarga ayrim gaplarni aytib bermoqchiman. Mani juda ham bitta og'riqli nuqtam bor va mana shu masalada sizlarga bo'lishmoqchiman, shu masalada sizlarga ham kerakli informatsiyalarni aytmoqchiman. Bu video hech qanaqa tayyorgarliksiz, montajsiz olinyapti, shuni sizlarga jonli darsda yetib borish uchun. Bugun turmush o'rtog'im Mahmudxon uchalamiz kartinkadan savdo qilayotgan paytimizda bitta qiz keldi, Mahmudxonni o'pib ketyaptida. Har safar shunaqa holat bo'lganda mani albatta jahlim chiqadi. Nimaga deganda, birinchidan men bu qizi qanaqa ahvolda ekanligini, qanaqa kasallik borligini, qanaqa psixologik holatda ekanligini bilmayman va mana shu narsa menga yoqmaydi. Ya'ni har doim kimdir o'lib ketgan paytida. Men sizlarga hozir buni psixologik sabablarini ham aytib beraman. Qachon mana shunaqa holat yuz bergan paytda men har doim xavotirlanaman. Bu ona sifatida tabiiy holat. Endi ikkinchi tomondan aytaman. Siz o'zingiz ham kop-katta inson sifatida his qilib ko'ring, bemalol. Sizni kesadek, kimdir kesadek birdaniga o'pib ketsa qanaqa his qilardingiz o'zingiz? Masalan, siz erkak kishisiz, sizga keldi qanaqadir kimdir keldi birdan o'pib ketdi, yoki siz ayol kishisiz, birdan keldi kimdir erkak ham ayolmi kimdir kelib sizni o'pib ketdi, qanaqa his qilasiz o'zingizni? Yosh bolalar ham, Mahmudxon qatori bolalar, 2 yosh bo'ladimi, 4 yosh bo'ladimi, ular ham odam, ular ham his qiladi nimadirlandir, ular ham xavotirlanadi, ular ham nimadirlardandir qo'rqadi, ularga ham nimadirlar yoqimsiz bo'ladi-da. Biz nima qilamiz bunaqa paytda? Biz bunaqa paytda bu narsani umuman inobatga olmaymiz. O'zimizni, nafsimizni qondirish uchun ichimizdagi to'lmay qolgan xursandchiligimizni bola orqali to'ldirish uchun shunaqa narsalarga yo'l qo'yamiz. Hech esimdan chiqmaydi, Mahmudxon 4 oy yoki 4 oylik paytlarida biz roddomga Mahmudda o'quvchim farzandli bo'lganligi uchun roddomga Mahmudxon bilan bordik kolyaskada. Soyada turibmiz, salqinroq joyda turibmiz Mahmudxon bilan. Yoki quyoshli joyda deb bilmayman, bitta joyda turgan edik, bitta medsestra ichkaridan chiqdi-da. Mahmudxon shundoq qo'liga ko'tardi, kolyaskada turgan joyda shundoq qo'liga ko'tardi, otvotdi-da tepagida. И Mahmudxonni o'pib tashlayapti-da. И men, masalan, hayotda Mahmudxonni unaqa o'pmayman-da. Ya'ni bola qiynalmasligi uchun, azor chekmasligi uchun-da o'paman, lekin unaqa darajada o'pmayman. Keyin esiz nima qilasiz desam, bolani mana shunaqa qilish kerak deb otvotdi tepaga deb, yana o'p qo'yadi o'rtada, qumimni qig'illa qilib g'ijimlab achomlab qo'yadida. Shunaqa jahlim chiqyapti, bering siz, xo'p mayli dedim, sizni qanaqa kasalingiz bor, qanaqa odamsiz man bilmayman. Man soppa sog' bo'lsangiz bolani psixologik holati nima bo'ladi holi hozir dedim. Tем более man psixologman, mumkin emas bunaqa qilish. Tем более bolani 6 oygacha, bizani pediatrimiz har doim aytadilar, 6 oygacha o'zini faqat tanish davrasi bilan tanishtirish kerak. U hali 4 oylik bola, u hali tushunmayapti mana bunaqa qilib, bola yig'lavatdi-da. O'zimni bolami, o'zim orqadan quvib yuribman, bering ana medsestraga-da. Medsestraga mana bolangiz mana shunaqa qilib turish kerak, man ani kimlarni bolalarim shunaqa qilib katta qilganman-da. Shunaqa gapirib tashlayapti, man hayron qolyapman-da boyagiga. Bunaqa holat. Nechadir qanchadir payt o'tgandan keyin yana bir kuni bitta ayol to'xtatdi, man dedi bankomatga tushunmayapman dedi, qarab bering dedi. Shuna bankomatga o'girildim, kolyaska bilan Mahmudxon orqamda qoldi. Ani sekund shunaqa qaragancha kolyaskadan o'sha Mahmudxonni olgan, ko'targan, xuddi o'sha holatda. Sizlar aytishinglar mumkin, nimaga Nafis Rahimni faqat siz bilan bo'lyapti? Lekin qarab ko'ringlar, atrofda ko'p onalar bunaqa narsadan qiynaladi-da. Masalan, siz bolani o'payotgan payt, umuman sizga begona bola bo'lgan payt, ayniqsa-da siz uni xolasimisiz, ammasimisiz, tog'asimisiz, amakisimisiz, kimsiz o'zi u bolaga, shuni bitta qarab ko'rish kerak. Eng yomon tomoni yana siz u bola bilan birga yashaysizmi, yashamaysizmi? Chunki mana tasavvur qiling, siz deylik biror marta umringizda ko'rmagan odam da, sizga keldi birdaniga achomlab, men seni ammayman yoki amakiyman desa sal seskanasiz-da. Kop-katta odam bo'lsangiz ham o'zingiz qo'rqmaysiz uncha narsadan-da. Bolachi,
bolalar umuman himoyaga muhtoj. Ular hozir bizani qaramog'imizda, ular bizani himoya qilishimiz holida. A biz nima qilamiz? Ota onasi ham naryoqda qolib ketadi, onasi vobshim qolib ketadi, bolani u xohlagan payt, opamiz xohlagan payt quchoqlaymizda. И мен бір нече елі алдын, 2016 елі да адашымсам, европейский даврады болген мәнді. Үшінді тәсін болы жас, емекіліп кеватты да мән алдымге, ама столда нәрсе еп отырген едім. Емекіліп кеватты да қолының чөзді. Да? Мән оша қолының чөзге нәрсесі, оңге ұзаттым. Хәлі өзім ачамламадым, өзім бермадым да. И анасы келді де, адашымсам, рус кейді, өлі, рус милеттеге мәнсіп еді. Анасы келді де, қолдегі нәрсесін алып тақ қылады мәні алдымге қойып кетті да. И мән түндімге, что бұл қалады мән натуғыр қаракет қылдым. Болы ұзасы мәлейді, леке оңге чу-чу-чу қылып яқшы көргін мәндір ұзады үшін тоғыры бұл мәні. Ва мән қар домшын оға, яны бегені болы болы деген бұлса, хеч қачауым барып, ұзымдан ұзым ұпып, құчақылап, оны ғытымлап, ачауымлап, нұмадыр қылып еркелетмей мәнде. Яны қайсыр болы мәнге тәлпінсе, көтәрішім мүмкін, мәселі, оқучыларының фарзантлары келеді, оны көтәрішім мүмкін, ачаумлашым мүмкін, бір көршім мүмкін, лекен, қыдлашым мүмкін, лекен, аны мамына қала қылып құмеймен. И, мәселен, бүгін күнді, көпчілік өзіні халетігі жауап бер амид. Өзіні психологик халетігі, эмоционал халетігі, кәсәлігігі жауап бер амид. Мәселен, көпчіліктен сөреме халетіз қана қайды да. Білмейді көпчілік. Бізі нема қаламыз, оша халетімізді толдырыш үшін, оша негатив халетімізді балаге өткіз үшін, біз үшінен баланы опамыз, ғыджымлиміз, ачамлиміз да. Онда ойлап көрейін, қаттан келеді о ғыджымлаш, ачамлаш да. Мәселі, хақиқи мұхаббат білен яндашы деген бұл, сіз ічізді балаге азар бермәслік тұрады. Яни, мән қазы балаге азар бермеймен мі да. Бұттас яқында етіп ады да, Махмұт қанды еп тәшегім кеватты сауалды. Німіге еп тәшегіз кеватты Махмұт қанды. Демей, сіз ішізді німәдір етмей апты ке, ұшаны Махмұт қан арқалы толдырмақсыз. Екі башқал адам, яны сіз қанақадыр яш балы арқалы толдырмақсыз. Бұл қанчалік тоғыр осы ойлап көрей, мұнда ақыл езбілен, фарасат езбілен осы ойлап көрей. Бір күні яна Макс Вейдионда бұргер ола деген жойда сабойге өзім білім кетішке нәрсе омақшыман калеске яңымды тұрды оңызда. Бітті егет қыз отырышты де, екке ватты де Махмұт қанды ұпы алды. Айтам, немеге ұпы басы Махмұт қанды сұра, немеге ұпы басы десам, қыжалады болып қалды де, өмін ақау. Сіз білмейсіз көр, что сіз қазы грипмісіз, еге коронавирусымсіз, қанақадыр спид кәселігіз барымы, еге сіз қанақадыр эмоционал халатез яқшымасан, еге темінің ұршып кеуатыған дұрсан бәлкі де, бәлкі қанақадыр ішінде негативің бір ағы болы кет, бұл бірдәні ке юқады. Чүнкі оны танасы тазы, оңге нема өткесіз, оша пайтты осы юқады. Мәселен, мәне қанақадыр эмоционал халатым яқсы болмаген пайтты, айлуч адысыге берімәнде, ома өзім қарамеймен лучшы да, яқшыра варианты шу. Өш үчін, әтмақтымайге бұнақы байтты, аналы, фарзандиланы, ғымайы қалилы керек байтты. Ебізеді зор көз өзбеледі айнықса да, тойлеге бар, яң байтысы, қама бар езі олады, опып, иғлатып қайтар бершады. Умман на тұғыры, бала білес мі, бұ дүния ғымайасыз, анамен мәні ғымайы қымайапты, мәні адамлы мәні үшін қорқыншылы деген құласыға барады. Мәні үшін құласы асасыда ұқатты болады. Әртеге ғуд, әтшілі мүмкін, мән 4-5-ті болам барана, қама ұпып құчағылып қатты болған, қама ұп кету ұрарды, болам үшін құчыра алиды. 4-5-ті болайыз эмоционал қалатыны қарай, қаз қана қы болады де. Үшін әртеге кебам, құласы чықаршысын, 4-5-ті болайыз әртеге қатты болғанда немі болады. Әні ұ, білес мә, қанчы мәні келішеді там психологланы алдыға, фарзандыма қалады болады. Мені анам дейді, хич нәрсе қымаген мәнге, екі отаным мән тәшіп кетмеген, әжірішіп кетмеген. Лекен мән дейді, анам яман көрімен дейді, немеген? Чүнкі оны, ұшы бір яшы кетші болған халеті де, патсызна несті қап кеткен, аңғасты қап кеткен, ұшты анам мәні қымайы қымейді деген нәрсе қап кеткен. Ұшы үшін мән әтмақшымен ке, құрметлі аналегем, یاش فرزند دیلن این اصلا اوزن خمای قلامی دیگه مثلا تور بیش یاش بالا اگر شستوری راق هم از گیر مدید او ویرین راق از گیر شانچلی راق بالا بولد دیگه مثلا قرصل لد سال دی سیزده اگر شنو خقصیز ده چونکه اوزن اوز خمای قلش بلد لیکن یاش گی طول مگن خالی کچکینه بالا چلا چقلاق لنه اونا که قلب بیر بومید برو قلگه دی یعنی اوزنی که بومگن انسان لنه قلگه اولده خوب کسلم ماستر سو سب پس آخ مس اونه پسیکولوژیک اماتنال حالات بزرگ برین چورنده یعنی من باید ایت کنم دی سوزی کسی دی کیم در بردن یا قطعه بردن یا چشم لوازن تصور کنی اوزیز یاقل لریز تانش لریز که بردن یا شو حالات دقت اساس چون مقالس دو درب قالس آبالا نمقالد آب زد نمقالد وای بالا کل وقت ده آبالا
nimaga kulyapti? U o'zi ham bilmayapti hali nima bo'layotganligini-da. Ha, kulish kerak deb kulyaptimi, yig'lash kerak deb yig'layaptimi-da. O'sha uchun hurmatli onalar, farzandlarimizga bunaqa masalada yordam beramiz, bunaqa masalada himoya qilamiz. Agar kimdir befarosatlarcha uni o'pib quchoqlayotgan bo'lsa, aytish kerak, to'xtab tur, shoshmay tur, tegmay tur-da. Yaqinda ham nima, o'zim o'quvchilar bilan Samarqandda uchrashuv bo'ldi. Ular aytishyapti, Mahmudxon uyqudan uyg'ondi, dam bering, ko'taring. Aytdim, yo'q, Mahmudxon hali moslashyapsin, bemalol ko'taraverasizlar, ulgurasizlar bolani ko'tarishga-da. Вот shunaqa narsa, ya'ni siz bola mana siz uyqudan turdingiz-da, tasavvur qiling, qayerdadir paydo bo'lib qoldingiz. Bola kimdir qo'lida paydo bo'lib qoldi-da. Bola nima qiladi? Tushunmaydi bola unaqa paydo. Bo'ldi, uni har bitta narsa uni ong ostida zapis bo'laveradi va uni bir umr davomida ta'qib qiladi mana shu narsa. Yo'q deydi, qo'rqadi, ko'pchilik davrasiga chiqishdan qo'rqadi, ko'pchilik bilan munosabat qilishdan qo'rqadi bola keyin. Вот mana shu narsalarga e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun mana o'zi o'ylab ko'ring, mana rasmlarini Mahmudxonning videolarini joylagan paytimda, ayniqsa Telegram kanalimda nima deysizlar, o'p tashagim kelyapti, yeb tashagim kelyapti. Mahmudxon yoki shu Mahmudxon qatori yosh bolalar ham sizni yeb tashlashingiz uchun bu dunyoga kelmagan yoki o'pib tashlashingiz uchun ham bu dunyoga kelmagan. Ularga qiladigan yaxshiligingiz faqat ularni duo qilishingiz bo'ladi, bo'ldi. Ularga yordam berishingiz bo'ladi, ularni qo'llab-quvvatlashingiz bo'ladi, ularga qarashingiz bo'ladi. Xo'p, masalan, Mahmudxonga shunaqa yeb tashib, o'p tashamoqchi bo'lganlar, men bittaki bir hafta Mahmudxonga qarab bera olasizmi? Qarab bera olmaysiz. Yoki o'sha siz o'p tashamoqchi, yeb tashamoqchi bo'lgan bolalarga shunchaki borib qarab bera olmaysiz-ku. To'g'rimi? Na vaqtingiz qisqamas, na bir umringiz qisqamasda, na bir mehnatingiz, harakatingiz qisqamas. Masalan, shaxsan Mahmudxon bilan 2 soat o'tiring, dalizni chiqarib charchatadi. Lekin siz yeb tashamoqchi, o'p tashamoqchisiz. U nimadan qatdan kelyapti? U sizning nafsingizdan kelyapti, ichkaridan kelyapti. Ya'ni men ichimdagi xursand bo'lmagan holatimni qanaqadir yosh bola orqali to'ldirmoqchiman-da. O'sha uchun men darajada to'g'risini aytaman, turmush o'rtog'imga ham qo'ymayman. Unaqa darajada o'pib, unaqa darajada quchoqlab, unaqa darajada bolani qiynashiga-da. I ko'chada bu juda ham nima deydi? Etika, estetikaga umuman to'g'ri kelmaydi. Вот так, shunaqa gaplar o'rtoqlar. Bu masalada albatta sizlarning izohingizni kutaman. Men buni hozir YouTube ga ham, Instagram ga ham, Telegram ga ham joylayman. Bemalol videoni podelit qilishingiz mumkin. Bilib olsin, shtobi ko'cha-ko'yda begonalarni bolasini opa deganlar, quchoqlaydiganlar ham bilib olsin nima qilayotganini, i onalar ham bilib olsin. Kimdan qatta himoya qilishingiz kerakligini bemalol aytishingiz mumkin. Taksiga chiqsangiz, to taksi so'rashiydi bolangiz bolasinda, to yana kimdirda mumkin emas bunaqa qilish. Bolani emotsional holati, psixologik holati buziladi birinchi o'rinda. Xo'p, mayli kasalligini davolab olasiz, gripp bo'lsa 10 kunda tuzalib ketar. Yana qanaqadir bo'lsa, asoratli kasallik bilan bo'lsa so'lak orqali yuqadigan kasalliklar. Men vashi hayron qolganman. Bir kuni bitta bolani og'zidan o'p o'tirdim, men begona odamda. Og'izchasi voy, og'izchasi shirin ekanda. O'zi neprovilni umuman noto'g'ri qilayotgan shey. Shuning uchun bu masalada albatta sizlarning kommentariyalaringizni kutaman. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Nima deydi? Menimcha ko'pchilik meni qo'llab-quvvatlasa kerak deb o'ylayman. Yaqini, bolani yaqini bo'lsa ham mayli, masalan, bitta uyda yashaydi. Dam buvijonisi, dadasi, otasi, onasi, akasi, ukasi, dam ammasi bo'lishi mumkin, amakisi bo'lishi. Bu mayli, xo'p, bitta uyda yashaydi, bitta havoda nafas oladi, immunitet holati qanaqadir bitta bo'lishi mumkin, bir xil narsalarda ovqatlanadi, umuman begona ko'chada magazinda ko'rib bitta o'pdi, banitsada ko'rib bitta o'pdi. Bu juda ham noto'g'ri. Bunaqa narsaga yo'l qo'yib berish kerak emas deb hisoblayman. Va albatta sizlarning fikringizni kutaman. Rahmat. Siz bilan psixolog Nafis Rahimova bo'ldi.